Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Mana bugun birinchi ma'ruzamiz bu kimyoviy reaksiyalarning energetikasi va yo'nalishi. Bu ma'ruzada birinchi biz GES qonunini, ichki energiya entropiya, termokimyoviy hisoblar, entropiya, izobariz termik potensial va kimyoviy reaksiyalarning yo'nalishini aniqlash qarab chiqamiz. Asosiy ma'lumotlar bu Silberg Martins va kafedrada yozilgan anorganik kimyo kitobidan olingan ma'lumotlar. Umuman bizga ma'lumki, birinchi biz kimyoviy reaksiyalarning energetikasi va yo'nalishiga to'xtaymiz. Jarayonlarda reaksiyalar silliq chiqishi yoki silliq tushishi bilan borishi mumkin. Umuman termokimyoviy jarayonlar bu GES qonuniga asoslanadi. GES qonuni mana shu termokimyoda muhim ahamiyatga ega. Jarayonlarda, reaksiyalarda moddalarning agregat holatlari, reaksiya jarayonida silliq chiqishi, yutilishi ko'rsatilayotgan tenglamalar termokimyoviy tenglamalar deyiladi. Bunda reaksiyalar termokimyoviy reaksiyalar deyiladi. Odatda reaksiyalarning issiqlik effekti shu moddalarning tabiatiga, har birini agregat holatiga va sharoitga bog'liq bo'ladi. Issiqlik effektlari bir xil sharoitda, ko'proq standart sharoitda o'rganiladi. Standart sharoit bu 298 Kelvin, 101.325 kilopaskal bosimda. Bu yerda bir qancha misollar keltirilyapti. Suv nahosi bo'lishi, vodorod va kislorod gaz holatda, suyuq suvda. 2 mol suv nahosi bo'lishiga 571.6 kilojoul/mol, ba'zan tenglamalar, kasra tenglamalar olinishi ham mumkin. Mana bunda shu silliq effektini yarmi suv bu holat chiqsa silliq effekti boshqacha. Jarayonda silliq yutilishi ko'rsatilyapti va bu yerda ham mana shu kasr sonli tenglama ko'rsatilyapti. Shu jarayonlarni silliq effekti ma'lum sharoitlarda standart sharoitda hisobga olinadi. Mana bu yerda shu ko'rsatilyapti. Mana termodinamik termokimyoviy reaksiyalarda eng muhim qonunlardan bittasi bu GES qonuni 1841 yilda rus olimi tomonidan ochilgan. Reaksiyaning issiqlik effekti reaksiyada ishtirok etuvchi moddalarning boshlang'ich va oxirgi holatlarigagina bog'liq bo'lib, jarayonni qaysi usulda olib borilishiga bog'liq emas. Mana buni biz quyidagi misoldan ko'rsak bo'ladi. Birinchi jarayon uglerodni CO2ga o'tishi -396 kilojoul/mol entropiya o'zgarishi teng. Bu jarayon egzotermik. Uglerodni CO2ga, CO2ni CO2ga o'tishi bunday ham jarayonlar egzotermik. 285.5 kilojoul/mol. GES qonuniga ko'ra birinchi jarayonning issiqlik effekti ikkala jarayonlarning issiqlik effekti yig'indisiga teng. Shunda biz ularni hisoblasak bo'ladi. Umuman termodinamik jarayonlar kimyoviy reaksiyalarga tegmay qo'llangan holatda baribir biz o'sha termodinamikani birinchi qonuniga asoslanamiz. Termodinamika birinchi qonuniga ko'ra jismga berilgan issiqlik jism ichki energiyasi o'zgarishga va tashqi kuchlarga qarshi ish bajarishga sarflanadi. Umuman barcha jarayonlar boshlang'ich va oxirgi holatlarga bog'liq bo'lgani uchun ichki energiya o'zgarishi oxirgi holatdan boshlang'ich holatni ichki energiyalar ayirmasi orqali topiladi. Jismning ichki energiyasi jismdagi barcha energiyalarni yig'indisi bo'lib, unda u har bir shu modda hisobga olinsa, uni tarkibidagi molekulalarni, atomlarni tebranma harakat energiyasi, aylanma, ilgarilama harakat energiyasi, hamma energiyasi va shu jumladan hatto elektronlarni yadro atrofida aylanishi, yadroning energiyasi barchalari jismning ichki energiyasini tashkil etadi. Umuman kimyoviy jarayonlarda bajarilgan ishni ikki qismga bo'lish mumkin. Bu bosim doimiylikda amalga oshiriladigan jarayon, bu izobarik jarayon deb ataladi. Izobarik jarayonda bosim o'zgarmas, ayni paytda shu sistemaning hajmi o'zgaradi. Shuning uchun ham bajarilgan ish P ko'paytirilib delta V ga teng yoki P va hajmlar ayirmasiga teng. Shunga ko'ra va qupi bu o'zgarmas sud bosimdagi jismga berilgan issiqlik delta u mana qavsni ochib borsak pv2 minus pv1ga teng bo'ladi yoki oxirida mana bu yerdan
u2 plus pv2 arifmetik o'zgarishlardan keyin u1 plus pv1 u2 pv2 ni biz h2 bilan u1 pv1 ni h1 bilan belgilaymiz. Bundan xulosa chiqadi. O'zgarmas bosimda jismga berilgan issiqlik uni entalpiyasini o'zgarishga sarf bo'ladi. Entalpiya bu shundoq kattalikki, u ayni ichki energiyani o'zgarishi yoki ichki energiya va unga ma'lum bir pv usulida qo'shilgan. Entalpiyani biz kengaygan sistemaning energiyasi deb qarashimiz mumkin. Endi hajm doimiyligini qarasak, hajm doimiyligida hajm o'zgarmaydi, lekin sistemaning bosimi ma'lum bir o'zgarishi mumkin. Quvvat, agar biz qarasak, u ayni paytda bu endi p ko'paytir delta v a ga tengida, a 0 ga teng. Shundan bu o'zgarmas hajmda jismga berilgan issiqlik jismning ichki energiyasi o'zgarishiga tengligi kelib chiqadi. Bu yerda o'zgarmas bosimda va o'zgarmas hajmda jismga berilgan issiqliklar ayirmasini e'tiborga olsak, bu p delta v, ya'ni shu sistemaning kengayish ishiga teng bo'lib qoladi. Umuman bu formula p delta v kengaygan sistemaning ishiga teng. Ayni paytda buni Mendeleyev Klaperon tenglamasi orqali baholasak, p ko'paytir delta v delta n ko'paytir delta g teng. Delta n ana shu reaksiyada ishtirok etgan gaz simon moddalarining mol miqdorlarining o'zgarishidir. Endi boyagi tenglamani mana bu tenglama orqali ifodalash mumkin. Agar delta n 0 bo'lsa, mana bu yerdan ko'rinib turibdiki, delta n rt bu modda miqdorlari o'zgarishi kuzatilmasa, unda holatda entalpiya o'zgarishi ichki energiya o'zgarishiga teng bo'ladi. Ba'zan jarayonda qattiq suyuq moddalar ishtirok etsa, delta n o'zgarishi e'tiborga olinmaydi. Endi delta n ni hisoblashda jarayonning yoki reaksiyaning stoichiometrik koeffitsientlar o'zgarishi e'tiborga olinadi. Misol sifatida quyidagi misolni qaraylik. Suyuq suvning hosil bo'lish issiqlik effektini hisoblash kerak bo'ldi. Buning uchun sharoit 298 Kelvin, suvni mana suv uchun issiqlik effekti quvvat berilyapti 282. Reaksiyani yozdik. Vodorod gaz, kislorod gaz, ikki molekula suv hosil bo'ldi. Suv suyuq. Shuning uchun ham mahsulotlar suyuq bo'lgani uchun delta n o'zgarishi 0. Dastlabki moddalar 2 plus 1 3 ga teng. Shunda delta n o'zgarishi minus 3. Buni olib kelib mana bu tenglamaga qo'ysak, delta u o'zgarmas hajmda o'zgarmas hajmdagi berilgan issiqlik effektiga teng. Shuning uchun o'rniga qo'ydik. Delta n rt ni hozirgi asosda minus 3 r 831 standart sharoit 298 da hisobladik. Shunday qilib entalpiya o'zgarishini topa olamiz. Bu entalpiya o'zgarishi minus 291.6. Bu jarayon egzotermik. Juda ko'p, xuddi shunaqa endi termik kimyoviy hisoblarni qaraymiz. Bunday holatda quyidagi tushunchalarni e'tiborga olish kerak. Bu moddalarning hosil bo'lish issiqligi. Standart sharoitda moddalarning hosil bo'lish issiqligi deb bir mol murakkab moddani oddiy moddalardan hosil bo'lishdagi reaksiyaning issiqlik effekti e'tiborga olinadi. Bu delta H0 F298 bilan belgilanadi. F bu ingliz tilidagi formation, hosil bo'lish ma'nosini beradi. Ko'pincha ana shu standart sharoitdagi moddalarning hosil bo'lish issiqliklari jadvalda berilgan bo'ladi. Juda ko'p noorganik moddalar uchun bu qiymatlar keltirilgan. Hozir biz keyin ko'ramiz, ularni ko'p reaksiyalarda hisoblab ketish mumkin. Xuddi shunaqa moddaning yonish issiqligida bir mol moddani mol kislorod ishtirokida oddiy oksidlargacha yonishida ajraladigan issiqlik miqdori tushuniladi. Bu ham delta H0C 298 bilan belgilanadi. C bu ingliz tilidagi combustion birinchi harfini ko'rsatadi. Ya'ni sжигание ruschasidagi. Demak, yonish issiqligi shu standart sharoitda e'tiborga olinadi. Mana bu yerda shu moddalarning standart hosil bo'lish entalpiyalari keltirilyapti. Xuddi shunaqa mana shu formulani shu jadval asosida endi biror bir reaksiyaning standart sharoitdagi entalpiya o'zgarishini hisoblash mumkin. Buning uchun mahsulotlar entalpiya o'zgarishidan dastlabki moddalarni entalpiyalari o'zgarishini o'xshash kerak. Mana bu formula Gess qonunlarining xulosalaridan biri hisoblanadi. Mana bu yerda
jadvalda ko'pincha mana vodorod, kislorod, uglerod oddiy moddalarning standart hosil bo'lish entalpiyalari qiymati 0 deb belgilangan. Bular ko'pincha jadvalda berilmaydi, qiymat 0 ga teng. Buni boyagi suvni, suyuq suvning hosil bo'lish reaksiyasini qarasak. Demak, jarayonni uchun delta F 0 ni formation hosil bo'lishini hisoblasak, demak biz mahsulotni 285 uchta olamiz. Vodorod, kislorodni hosil bo'lish sifatlarini olib tashlashimiz kerak, lekin bular oddiy moddalar, ular 0 ga teng. Yoki xuddi shunaqa gaz holatdagi suvning hosil bo'lishi shu reaksiyaning entalpiya o'zgarishiga teng bo'ladi. Bu yerda ham oddiy moddalarning entalpiya o'zgarishlari, hosil bo'lish entalpiyalari 0 qilib olingan. Mana bu formuladan biz juda ko'p foydalanamiz. Mana har qanday reaksiya uchun ham ishlatishimiz mumkin. Mahsulotlarning entalpiyalari o'zgarishidan dastlabki moddalarning entalpiyalari o'zgarishini olib tashlaymiz. Endi jarayonlarda mana qaysidir reaksiya uchun e'tibor bo'lsak, mana alyuminiy oksidi qattiq holatda, oltin gurtur oksidi, oltin oksidi gaz holatda va kristallik alyuminiy sulfat hosil bo'ladi. Jarayonning reaksiyaning isim effektini hisoblash kerak. Shu formulasini hisoblaymiz. Demak, alyuminiy sulfatni entalpiya o'zgarishiga e'tibor bo'lamiz. Alyuminiy sulfat 3434. Undan dastlabki moddalar kristall holatdagi alyuminiy kovuchini e'tibor bo'lamiz. 1675 va gaz holatdagi SO3ni koeffitsient 3.3 ga ko'paytiramiz. Shunda biz jarayonning entalpiya o'zgarishini topa olamiz. -576 kJ/mol. Alyuminiy sulfat kristallining hosil bo'lish entalpiyasi jarayonda issiqlik chiqishi bilan, ya'ni izotermik jarayon hisoblanadi. Mana bu natijalar jadvalda olindi va juda oson hisobga qilindi. Endi jarayonni entalpiya o'zgarishi shu nafaqat hosil bo'lish issiqligi, yonish issiqliklari asosida ham hisoblash mumkin. Reaksiyaning issiqlik effekti bunday holatda reaksiya kirishuvchi moddalar yonish issiqligidan mahsulotlar yonish issiqligini ayirish orqali topiladi. Bunda ham biz mana moddalarning yonish issiqliklarini jadval asosida olamiz va juda oson dastlabki moddalar mahsulotlar asosida hisoblay olamiz. Ko'pincha neytrallarning issiqligi aniqlanadi. Neytrallarning issiqligi bu bir mol moddani hosil bo'lishda ajralib chiqadigan issiqlik deb e'tiborga olinadi. Har qanday kuchli kislota kuchli asosi bilan titrlanishida ketadigan reaksiya vodorod ioni va gidroksil ioni asosidagi ta'sir bo'lgani uchun ham doim bir xil 57.5 kJ/mol entalpiya o'zgarishi teng bo'ladi. Bu jarayon izotermik jarayon. Xuddi shunaqa qilib juda ham ko'p jarayonlar uchun jarayonning dastlabki oxirgi holatlarini e'tiborga olib juda ko'p reaksiyalarda yoki kimyoviy jarayonlarda, fizikaviy jarayonlarda entalpiya o'zgarishini juda oson hisoblash mumkin. Ana erish jarayonini qarasak, bu KaliOH kristallini suv ta'sirida Kali plus ionining gidrotangi ionini, gidroksil ionining gidrotangi ionini hosil bo'lish deb qaraymiz. Bunda holatda mahsulotlar entalpiya o'zgarishlaridan dastlabki moddalar entalpiya o'zgarishini olib tashlab, juda oson kaliy gidroksidining erish jarayoni entalpiyasini topa olamiz. Standart sharoitda. Yoki kristallli bug'ga aylanishi, natriy kristalli natriy bug'ga aylandi. Bu yerda ham oxirgi jarayon, dastlabki jarayon. Demak, mana bug'lanish jarayonining entalpiya o'zgarishi standart sharoitda 1.8-dan mana bu kristall uchun hosil bo'lish entalpiyasi 0.3 olib tashladik. Butun jarayonni entalpiya o'zgarishi 1.8-3. Bu yerda musbat qiymatga ega jarayon suvga turishida boradi. Molekulaning atomlarga ajralishi ham. Demak, dastlabki jarayon xlor gazi odatdagi sharoitda xlor atomlarga aylandi. Bu atomlarda standart hosil bo'lish issiqligi 121.3. Koeffitsient 2.2 ga ko'paytiramiz. Lekin oddiy modda uchun 0, jarayonning issiqligi effekti 242.6. Bu ekzotermik jarayon hisoblanadi. Yoki vodorod gazini vodorod ioniga o'tishi ham. Bunda holatda ham vodorod gazi 217.98, vodorod ionini hosil bo'lishda elektron chiqishi 1536, mahsulotdan dastlabki moddani olib tashlasak
vodorodning ionlanış energiyası standart şaraitdagi entalpi özgarışı bu izotermik jarayan. Köpünçe entalpi özgarışları bu kalorimetrik uskuna asosu sorunadı. Bu yerde tipik kalorimetr sxeması körsatilgan. Termometr bor, aralaştırgıç, kopqoq. Tashqi muhitdan ajratilgan kopqoq yoki izolyatsiya deyishimiz mumkin suv va ma'lum bir idishda shu issiqlik effekti o'lchanishi kerak bo'lgan asbob qo'yilgan. Idish qo'yilgan. Demak, avvalo shu idishni odatda sharoitda hech qanaqa modda bo'lmasdan temperatura o'zgarishi yozib olinadi. Keyin idishga biror modda, misol uchun kalinitrat sosa, kalinitratning erish issiqligi yoki ammoniy xlorid sosa, ammoniy xloridning erish issiqligi kelib chiqadi. Bunda holatda kalorimetrning issiqlik sig'imi yig'indisini hisobga olish kerak. Uning uchun issiqlik saqlamlari tashkil etuvchi uskunalarning issiqlik sig'imlari yig'indisini shu kalorimetr massasi ko'paytmasi va shuni biz kalorimetrdagi temperatura o'zgarishini ko'paytirib shu jarayonda entalpiya o'zgarishini tajribada topa olamiz. Bu yerda sanoat miqyosida amalga oshiriladigan kalorimetrik bomba ko'rsatilgan. Butun jarayon avtomatlashtirilgan. Bu yerda ham maxsus aralashtirgich, tok manbasi, termometr va o'tkazgichlar butun jarayonda jarayonni temperatura o'zgarishlari termoparalar yordami bilan o'lchaladi va masalan yoqilg'ilarning yonish issiqligi yoki ko'mirni yonish kalorimetrik bomba yordamida hisoblanishi mumkin. Endi kimyoviy reaksiyalarning yo'nalishiga to'xtaymiz. Bu jarayonlarda biz entropiya, izobarik izotermik potensial, izoxorik izotermik potensiallarni qarab chiqamiz. Birinchi entropiya. Odatda entropiya bu sistemaning sistema o'zini betartiblik holatiga oshirishini ko'rsatadigan funksiya hisoblanadi. Odatda S entropiya bu Boltzmann formulasi orqali topiladi. K bu yerda Boltzmann konstantasi 636-34 ga teng va shu sistemaning termodinamik holat ehtimoli deb ataladi. Umuman sistema bir holatdan ikkinchi holatga o'tganda uni entropiya o'zgarishini topa olamiz. Lekin entropiyani mutlaq absolyut qiymatini o'lchab bo'lmaydi. A jarayonlarda o'zgarishlarda topilishi mumkin. Misol uchun mana ikkita misolni qarasak. Ikkita shar bir-biriga ulangan, bittasida azot toroksid turibdi. Mana shu holat sistemani bir holati. Endi jumrak ochildi, azot toroksid ikkala tarafga barobar tarqaldi. Demak, bu sistemaning ikkinchi holati. Dastlabki holat hamma gaz bitta joyda edi, keyin tartibsizlik osha boshladi va sekin-sekin bu jarayon to ikkala joydagi azot toroksid konsentratsiyalari tenglashguncha o'z-o'zicha bordi. Bunda jarayon entropiya ortishi bilan amalga oshadi. Ko'pincha entropiya qiymati shu jarayonlarda yoki reaksiyalarda moddalarning tartibsizlik holatlari bilan ham o'lchanishi mumkin. Misol uchun S qiymati ikkinchi holatdagi tartibsizlik birinchi holatga tartibsizlikka bo'lingan logaritmi, natural logaritm qiymatini R-ga ko'paytirish orqali ham o'lchanishi mumkin. Entropiyani o'lchov birligi joul, mol, taqsim kelgin deb ifodalanadi. Umuman jarayonning issiqlik effekti o'zgarishi ma'lum bo'lsa, uni absolyut temperaturaga nisbati orqali ham entropiyani qiymatini aniqlashimiz mumkin. Demak, entropiya qiymati jismdagi issiqliklar yig'indisini absolyut haroratga bo'lgan nisbatiga tenglashadi. Bu yerda delta Q issiqlik miqdori o'zgarishi, T absolyut harorat. Endi turli jarayonlarda mana shu entropiya o'zgarishi mana bu yerda ko'rsatilgan temperatura oshishi bilan dastlabki holatda muz holatida moddalar molekulalar tartibli holatda suyuq holatga o'tganda tartibsizlik asosiga buzila boshlaydi. Modda yuqori haroratda bu holatga o'tganda erkin holatga molekulalarning erkin aylanishiga imkon tug'iladi. Shuning uchun ham harorat ortishi bilan qattiq suyuq gaz holatga o'tganimizda entropiyani anchagina o'zgarishi oshib borishi kuzatiladi. Bu yerda mana shu bir mol moddaning erish issiqligi
erişinde internetin özgürlüğünü anıqlaş misal keltirilyapti. Biz boyagi delta s barobar delta q tasin t formuladan faydalanamiz. Bunda bir mol mod muzning erişsizligi berilyapti. Delta q harorat 0 2 absolyut 0 273.15 delta q tasin t 22 joule mol bir mol muzning eriş entropiyasi özgürlüğünü ko'rsatadi. Demak, bu yerdagi qiymat mutlaq qiymat emas, faqat muzlash jarayonidagi entropiyaning o'zgarishidir. Yoki qaysidir bir reaksiyani e'tibor bo'lsak, mana bu yerda uglerod qattiq CO2 ta'sirida CO hosil qildi. Demak, jarayonda gazning hajmini ortish kuzatildi. Bir hajm, ikki hajmga o'tdi. Bunday holatda entropiya ortishi kuzatiladi. Yoki bir hajm azot, uch hajm vodorod, ammiak hosil bo'lishida to'rt hajmdan ikki hajmga keldi. Bunda jarayonda entropiyani kamayishin kuzatamiz. Ba'zan hajm o'zgarmadi. Bunda holatda entropiya o'zgarishi kuzatilmaydi. Yoki umuman kimyoviy jarayonlarda biz ikkita narsani e'tiborga olishimiz kerak. Bu birinchi sistema o'zining energiyasini kamaytirishga intiladi. Minimal energiyaga intilish prinsipi. Ikkinchi zararchilarning biri kim? Eriklashish jarayoni. Mana shu holatda jarayonlar, kimyoviy jarayonlar o'z-o'zicha bora oladi. Odatda birikish reaksiyasi katta kichik molekullardan katta moddalarni, katta molekulla moddalarning hosil bo'lishi odatda egzotermik jarayon. Lekin bunda entalpiya o'zgarishi kamayishini amalga oshiradi. Xuddi shunaqa kalsiy oksidni, kalsiy gidroksidni hosil bo'lishi isimli effektni chiqishi bilan, ya'ni entalpiya kamayishi bilan amalga oshiradi. Umuman bu jarayonlarda sistemanın entalpiyasını kamayışı kuzatılır. Bana bu yılda ayında biror bir kimyoviy reaksiyanın entalpiya o'zgarishini Gess qonuni asosida, uni xulosalari asosida hisoblashimiz mumkin. Buning uchun entalpiya o'zgarishini topishga ishlatilgan formulani entalpiyaga qo'llash mumkin. Standart sharoitda jarayonning entalpiya o'zgarishi mahsulotlar entropiyalarining hosil bo'lish entropiyalarini yig'indisidan dastlabki moddalar entropiyalarining yig'indisini ayirib tashlash orqali topib ketiladi. Misol uchun reaksiyada biror bir reaksiya e'tiborga olinsa, uni mana bu yerdagi mashhur reaksiya deb hisoblasak, dastlabki moddalar ammiak, demak biz entropiya o'zgarishini jadvaldan olib qo'yamiz. Mahsulotlar azot, vodorod koeffitsientlarini hisobga olgan holda mahsulotiga qo'yamiz. Va jarayonning entropiya o'zgarishini topa olamiz. Umuman jarayonda entropiya o'zgarishlari moddalarning shu tartibsizligiga bog'liq bo'ladi. Pruzinani odatdagi turgan holati tartibsizlik kam. Pruzinani biz siqdik, u burala boshladi. Yoki uni burab turib qo'yib yubordik. Mana bu holatlarda pastga qarab tushganimiz sari entropiya ortib boradi. Bu yerda ham jadval natijalaridan foydalanishimiz mumkin. Mana ba'zi bir moddalarning standart sharoitdagi entropiya qiymatlari keyingi jadvalda keltirilgan. Mana bu jadvalda juda ko'p moddalar uchun standart sharoitdagi standart entropiyalar qiymati berilgan. Bulardan foydalanib, mana shu boyagi formula asosida jarayonning yoki reaksiyaning entropiya o'zgarish qiymatini topsak bo'ladi. Buni boyagi misolda yana bitta azot, vodorod, ammiak hosil bo'lishida biz mahsulotlar entropiyalarini jadvaldan oldik. 192.6 ko'paytirib 2. Azot va vodorodning entropiya qiymatlarini jadvaldan oldik. Buni bu yerdagi farq 206.26 joule gradus mol. Yoki mana ikkinchi reaksiya. Grafit CO2 ta'sirida CO2 va CO hosil bo'ldi. Mahsulot CO'ni entropiya standart holat qiymatini keng ko'paytirdik. Grafit va CO2 yig'indisi, demak, mana shu reaksiyaning entropiya o'zgarishi qiymati 175.66 ga teng. Ba'zan reaksiyada reaksiya qattiq moddalar orasida ketadi, alyuminiy va fosfor orasida. Bunda holatda entropiya o'zgarishlari deyarli e'tiborga olinmasa ham bo'ladi. Mana suyuq suvning bug'ga o'tishida entropiya ortadi. Bu o'zgarish 118.64 ni tashkil etadi. Endi kimyoviy jarayonlarda izobar izotermik potensial mana shu jarayonlarning borish bormasligini belgilashda muhim ahamiyatga ega.
umuman izobar izotermik potensialining qiymati bir mol gazni kengayishni bajarishi bo'lgan maksimal ishni o'lchov bo'ladi. Shuning uchun ham delta G qiymat bu termodinamika ikkinchi qonun asosida hisoblanadi. U entalpiya o'zgarishidan minus T delta S ayirmasiga teng. Umuman jarayonda erkin kuch energiyasi 0dan kichik bo'lsa o'zgarishi boradi. Bunda to'g'ri yo'nalishda. Delta G qiymat 0dan katta bo'lsa teskari yo'nalishda. A delta G qiymat 0 bo'lsa reaksiyada kimyoviy muvozanat amalga oshadi. Umuman jarayonlarning borishini mana shu asosda belgilash mumkin. Har qanday egzotermik jarayon o'zgarishi boradi. Agar jarayon egzotermik bo'lmasa, unda yuqori haroratda entalpiya oshishi mumkin bo'lgan jarayonda o'zgarishi boradi. Bunda holatda delta H va delta S absolyut qiymatlarini solishtiramiz. Demak, delta H 0dan kichikmi? Demak, bu jarayon o'zgarishi boradi. Delta H 0dan katta, lekin delta S dan katta, bunda jarayon o'zgarishi boradi. Endi Gibbs qonuni asosida bir mol moddani mana shu Gibbs energiyalari asosida hisoblash mumkin. Unda mahsulotlar standart sharoitdagi erkin Gibbs energiyasi qiymatlaridan mahsulot dastlabki moddalarni erkin Gibbs energiyalarining qiymatini ayirib tashlaymiz. Mana bu yerda ham shunaqa misol keltirildi. Demak, mahsulotlardan dastlabki moddalarni ayirib topdikana -8.634. Bu jarayon o'z-o'zicha bora oladi. Bu yerda ham jadvalda o'sha erkin Gibbs energiyalarining qiymati keltirilgan. Xuddi shunaqa xulosani biz sizlar bilan izoxorizotermik yoki Gering-Golz energiyasi asosidan xulosa chiqarishimiz mumkin. U 0 dan kichikmi? O'zgarmas hajmda jarayonlar o'zgarishi boradi. Endi delta G sistemani bosimiga, delta F sistemaning hajmiga bog'liq qiymat. Mana yuqoridagilar asosida biz endi xulosa chiqarishimiz mumkin. Kimyoviy issiqlik effekti juda muhim ahamiyatga ega. Ularni bilish jarayonlarni boshqarish imkoniyatini beradi. Va qaysi jarayonlar o'z-o'zicha bora oladi, qaysi jarayonlar o'z-o'zicha bormaydi. Biz oldindan aytib berishimiz mumkin. Buni erkin Gibbs energiyasini aniqlash bu kimyoviy potensialni aniqlashda muhim ahamiyatga ega. Mana biz bunga keyinchalik yana to'xtaymiz. Erkin Gibbs energiyasini modda miqdori bo'yicha hosilasi bu kimyoviy potensialni beradi. Erkin Gibbs energiyasini ham modda miqdori bo'yicha hosilasi kimyoviy potensialni beradi. Shunday qilib, keyingi ma'ruzalarimizda biz kimyoviy reaksiyalar tezligiga to'xtaymiz. Ikkinchi ma'ruzamiz hisoblanadi.